assalomu alaykum hurmatli gruppadoshlar mana xudo xohlasa tilla sanvorlarimiz ham keldi 2 e, litrligi va 3 litrligi tilla sanvorlarimiz keyin mana bu yerda grey rangi bor 5 e, litrligi bilan 3 litrligi bor buni kimga kerak bo'lsa xudo xohlasa son cheklanmagan qancha kerak bo'lsa bor e, optum narxlarda qilib beramiz sanvorlarimizni mana pеаriiz tugagan edi paftor yana keldi to'rtburchagi ham bor и avalniyi ham bor hali ham narxi o'sha o'sha ellik to'rt ming so'm qilib beryapmiz avalniyi ham mana gullari chiroyli toshlik xudo xohlasa uyaltirmaydi keyin mana bu повтоrni uchtalik keldi uchtalikoptum narx to'qson besh ming so'm edi xudo xohlasa buni to'qson ming so'm qilib qo'ydik mana патilari niginchalik bemalol ko'rishlaringiz mumkin gullari ham chiroyli yangi gullar bu to'qson ming so'm optum narxlarda qilib beryapmiz kimga kerak bo'lsa pastda telefon nomerlarimizni qoldiramiz xudo xohlasa bor mana bunisi esa xudo xohlasa to'rttalik konfet yangi gullar bilan mana gullar katta katta e, to'rttalik bu ham chiroyli narxlari ham juda ajoyib bir yuz yigirma ming so'm edi xudo xohlasa bir yuz o'n ming so'm skidkada qilib beryapmiz bu to'rttalik ham mana gullari chiroyli gullar kimga kerak bo'lsa bemalol murojaat qilinglar pasta telefon nomerlarimizni qoldiramiz